Endi 10 li va oddiy kasrlar ustida amallarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol 1.5 qo'shib 1 taqsim 4. Bunda kasrlarni qo'shish uchun biri 10 li, ikkinchisi oddiy. Biz har ikkalasini oddiy kasrga keltirishimiz kerak yoki har ikkalasini 10 li kasrga keltirib yechishimiz mumkin. Masalan, biz har ikkalasini oddiy kasrga keltirib yechamiz. 1.5 ni 15 bo'lib 10 deb yozishimiz mumkin. Kasrning surat va maxrajini 5 ga qisqartirsak 3 taqsim 2 hosil bo'ladi. Demak, berilgan ifodani biz 3 taqsim 2 qo'shib 1 taqsim 4 deb yozishimiz mumkin. Kasrlarga umumiy maxraj topamiz. 2 va 4 ga umumiy maxraj 4 bo'ladi. Birinchi kasrning suratiga 4 bo'lib 2 2 ko'paytiriladi, 4 bo'lib 4 ga 1 ko'paytiriladi, 3 ko'paytirib 2 6 qo'shib 1 7 bo'lib 4. Shunday qilib berilgan kasrlarning yig'indisi 7 taqsim 4 ga teng bo'ldi. Biz har ikkalasini birinchi kasr 10 li kasr ko'rinishida, ikkinchi kasrni 10 li kasrga keltirib yechishimiz ham mumkin. Bir taqsim 4 0.125 ga teng. Ana endi biz kasrlarni qo'shishimiz mumkin. Demak, kasrlarni qo'shish uchun birinchi kasrdan keyin virgullar sonini ikkinchi kasr bilan kasrdan keyin virgullar soniga tenglab olamiz. Bu yerda 2 ta, bu yerda 1 ta. Biz nol yozish yordamida 2 ta raqam virguldagi 2 ta raqam qilib olamiz. Ikkinchisi 0.25. Endi qo'shamiz. 0 qo'shib 5 5 7 virgulni to'g'risiga virgul yozamiz. 1 qo'shib 10 1. Demak, 1.175. Demak, bu yig'indi 1.175 ga teng bo'ldi. Boshqa holatlarda ham kasrlarni ko'paytirish, kasrlarni bo'lish, kasrlarni ayirishda ham xuddi shunday yo'l tutishimiz mumkin. Mana bu yerda 0.25 ni oddiy kasr ko'rinishida yozamiz. 0.125 0.25 buni 25 bo'lib 100 deb yozishimiz mumkin. Virguldan keyin 2 ta raqam bo'lsa 100 deb yozishimiz mumkin. Kasrning surat va maxrajini 5 ga qisqartirsak, bu yerda 5 qoladi, bu yerda 20. Yana qisqartirishimiz mumkin. 5 va 20 ni 5 ga, bu yerda 1 qoladi, bu yerda 4 qoladi. Demak, 0.125 1 taqsim 4 ga teng bo'ldi. Demak, 1 taqsim 4 ko'paytiruv 12 taqsim 5 12 va 4 ni 4 ga qisqartirsak, 12 ning o'rnida 3, 4 ning o'rnida 1 qoladi. 1 ko'paytiruv 3 3 ga teng. 1 ko'paytiruv 5, 5 ga teng. Shunday qilib, mana bu bo'linma 3 taqsim 5 ga teng bo'ldi.